Adasi-yu. Voy labbay, xotinjon aka. Nog'orangizni tez tuzatib qildirib qo'ying. Gapimdagi xotinlar bir maza qilishsin. O'libdi o'sha xotinlar, nog'oramga qarab qolishgan bo'lsa. Voy. Sizga nima uchun tekkanman o'zi? Nima uchun? Nog'orangizni chirillatib chalganingiz uchun-da. Rosa o'ynaganim esingizdami? Esimda, esimda. Nog'oramga rosa o'ynaganing esimda. Meni nog'orangga o'ynatyapsan. A? Bir nima deganday bo'ldingizmi, dadasi? Yo, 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 yo. Bir nima qilsitdimi deyman. Boshqa narsa dedingiz. E, qanaqa o'dinsan o'zi? E, onangni sani. Onamga nima bo'pti? Bir eslab qo'ydim-da. Eslamang, nog'orangizni to'g'irlang. Dadasi-yu. Voy labbay, xotinjon aka. Nog'orangizni tez tuzatib qildirib qo'ying. Gapimdagi xotinlar bir maza qilishsin. O'libdi o'sha xotinlar, nog'oramga qarab qolishgan bo'lsa. Voy. Sizga nima uchun tekkanman o'zi? Nima uchun? Nog'orangizni chirillatib chalganingiz uchun-da. Rosa o'ynaganim esingizdami? Esimda, esimda. Nog'oramga rosa o'ynaganing esimda. Meni nog'orangga o'ynatyapsan. A? Bir nima deganday bo'ldingizmi, dadasi? Yo, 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 yo. Bir nima qilsitdimi deyman. Boshqa narsa dedingiz. E, qanaqa o'dinsan o'zi? E, onangni sani. Onamga nima bo'pti? Bir eslab qo'ydim-da. Eslamang, nog'orangizni to'g'irlang.